Men planlarim bo'yicha bu yoshimgacha haligi kambag'allarga yordam beradigan inson bo'lishim kerak edi. Ularga qo'shilib qolishim emas. Bu hammani hayotidan bunday qarasangiz, haligi bir nimadirgadir ibrat olsa bo'ladi-yu. Ba'zi odamlar hayotidan kino olinadi, ba'zisinikidan kitob yoziladi. U biznikidan ham bir telenovella bo'lsa ham chiqarmikin deyman-da. Bir gazetada bitta maqola bo'lsa ham hech yo'q. Yo shu reelsmikin bizniki deb o'ylayman-da, to'g'risi. Kredit ham to'ydirdi. Kredit ham shu telefon qiladi, uka, kredit vaqt o'tib ketayotgan, to'lab qo'yasizmi deydi. Sizdan olganman aka desam, yo'q deydi, bankdan olganman-da men, u akadan olmaganman. Ha, men telefon qilib hozir, aka, men oshnangizda qarzingiz bor ekan, bering desam, berasizmi menga desam, yo'q deyapti. Ha, o'ziga bermayapti, menga qayerda beradi? Ha, shu o'ylantiryapti-da hozir.